Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Bugungi darsimiz React komponentlarini life cycle haqida. Reactdagi har bir komponentni life cycle bo'ladi. Ya'ni komponentni hayotidagi bosqichlari. Xuddi odamda yoshlik, o'rta yoshli, qarilik bosqichlari bo'lgandek, React komponentlarini hayoti ham 3ta bosqichdan iborat. Bular mounting, updating va unmounting bosqichlari. Mounting bosqichi komponentni domga joylashtirish vaqtida bo'ladi. Komponentni mounting bosqichida quyidagi metodlar mana shu berilgan ketma-ketlikda ishga tushadi. Birinchi bo'lib constructor, keyin get derived state from props, undan keyin render va component did mount metodlari. Bu yerdagi render metodi har bir komponentda yozilgan bo'lishi shart. Buni avvalroq o'rgangandik. Endi bu yerdagi boshqa metodlar esa yozilishi ixtiyoriy. Agarda bu metodlar komponentda yozilgan bo'lsagina o'z vaqti kelganda ishga tushadi. Ko'rib turganimizdek, birinchi bo'lib komponentni initializatsiya bo'lgan vaqtda uning constructor metodi ishga tushadi. Constructorda komponentdagi state'ni boshlang'ich qiymatlarni berish maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingi getDerivedStateFromProps metodi elementni domga render qilishdan oldin ishga tushadi. Undan keyin render metodi yozilishi majburiy bo'lgan metod va u metodda yozilgan HTML domda render qilinadi. Va nihoyat componentDidMount metodi komponent render qilib bo'lingan vaqtda ishga tushadi. Agarda biz komponentni domda render qilib bo'lgandan keyin qanaqadir logikani bajarmoqchi bo'lsak, o'sha logikani aynan mana shu component did mount metodiga yozishimiz kerak. Endi komponent hayotidagi updating bosqichi komponent yangilangan vaqtda ro'y beradi. Bu bosqichda Reactni quyidagi 5ta metodlari mana shu ketma-ketlikda ishga tushadi. Demak, get derived state from props, shoot component render, undan keyin render, get snapshot before update va component did update metodlari mana shu ketma-ketlikda ishlaydi. Komponent yangilanganda birinchi bo'lib get derived state from props metodi ishga tushadi. Albatta u komponentda yozilgan bo'lsa, bu metod ham yozilishi ixtiyoriy metod. Undan keyin shoot component update metodi ishlaydi. Bu metod boolean qiymatini qaytarishi kerak, ya'ni true yoki false va uni yordamida komponentni render qilishda davom etish kerakmi yo'qmi? Mana shu narsa aniqlanadi. By default u true qaytaradi. Endi komponent yangilanib bo'lgandan keyin yana render metodi ishga tushadi. Chunki u domda HTMLni yangi qiymatlari bilan qaytadan render qilishi kerak. Shundan so'ng get snapshot before update metodi ishlaydi. Agar bu metodni komponentda yozilgan bo'lsa, component did update metodini ham yozish majburiy hisoblanadi. Aks holda xato ro'y beradi. Va nihoyat updating bosqichidagi component did update metodi komponent domda yangilanib bo'lgandan so'ng ishga tushadi. Endi komponent hayotidagi unmounting bosqichi komponent domdan olib tashlanayotgan vaqtda ro'y beradi va unda bittagina component will unmount metodi bor. U o'sha komponentni endi unmount bo'lay deb turgan vaqtda ishga tushadi. Mana React komponentlarining hayot bosqichlari bilan tanishib chiqdik. Endi keling ulardan ba'zilarini eslab qolishlik maqsadida kichkina loyihani birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu loyihada har soniyada yangilanib, hozirgi vaqtni ko'rsatib turuvchi soat yozilgan. Demak, bu yerda hozirgi life cycle'lardan mana constructor metodi, demak, props berib yuborilmoqda va undan keyin birinchi qilinadigan ish superdagi ajdod komponentdagi konstruktorni chaqirib yuborilyapti. Shundan so'ng statega boshlang'ich qiymat berilyapti. Ya'ni boshlang'ich qiymat sifatida date berilgan. Undan keyin component did mount va component will unmount metodlari yozib qo'yilgan. Hozirgina o'rganganimizdek, component did mount metodi komponent render qilib bo'lingan vaqtda ishga tushadi. Biz bu yerda nima qilyapmiz? Bu yerda JavaScriptdagi set intervalini chaqirib,
Bunun içinde her saniyede mana şu komponentteki tik metrini çağırıyapmız ve bu handle'ını mana bu komponentteki timer ID'ye kıymet kılıp veriyapmız. Yani mana bu set interval bize handle kaytarıp beradi. Demek pasroda mana komponentteki tik metodi. Bunda ko'rib turganimizdek set state metodini çakırıp bunda date'ga yangi qiymat berilyapti. Yangitdan inisializatsiya qilinyapti. Demak, ko'rib turganimizdek, component date mount ro'y bergandan keyin biz mana shu set interval yordamida har soniyada mana shu tick metodini ishga tushirib yuboryapmiz. Tick metodida esa komponentimiz state'idagi date o'zgaruvchisiga yangi qiymatni beryapmiz. Demak, har soniyada yangi sana bo'ladi. Undan keyin mana render metodida o'sha komponentni qanday qilib render qilish kodi yozilgan. Ko'rib turganimizdek, bu div qaytarib beradi. Divni ichida esa hech bir elementlar ichida hozirgi soatni ko'rsatilyapti. Demak, soat this.state qilib, komponentda state'idagi date o'zgaruvchisini chaqiryapmiz va uni soat, minut va sekundga o'girishli uchun mana bu toLocaleTimeString metodini chaqiryapmiz. Bu o'sha date'ga tegishli bo'lgan metod. Shundan so'ng, demak, bu clock degan class komponent bo'lgani uchun clock elementini React DOM render ichida DOM'ga joylayapmiz. Endi bu yerdagi component will unmount metodi hozirgina o'rganganimizdek, komponent DOM'dan olib tashlay deb turgan vaqtda ishga tushadi. Demak, biz komponentni o'chirib tashlashdan oldin mana bu set interval yordamida yaratilgan handle'ni xotiradan tozalab tashlashimiz kerak. Shu sababli biz JavaScript'ni clear interval metodini chaqirib, o'sha handle'ni unga berib yuboryapmiz. Va bu bilan biz xotirani tozalab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keling, dasturimiz ishlab turibdi. 3000-inchi portga o'tib, uni sinab ko'ramiz. Ko'rib turganimizdek, hozirgi vaqt har soniyada yangilanib ko'rsatilyapti. Demak, mana siz bilan o'sha React komponentini hayotiy bosqichlarini misol yordamida ko'rib chiqdik. Komponent life cycle haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun React.js.org'dagi mana shu State and Life Cycle maqolasini o'qib chiqishingizni maslahat beraman. Bu yerda mana shu haqida mavzu batafsil yoritilgan. Bugungi darsimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.